Sharqona go'zallik va nazokat, ifodali nigoh, kelishgan qomat uyg'unligi deb atash mumkin bo'lgan bu aktrisalar millionlab muxlislarni maftun qilgan. Joziba va malohat jihatidan ular Gollivud sohibjamollaridan sira qolishmaydi. Fahriyev Germaniyada tug'ildi. Otasi turk, onasi esa cherkes. Fahriye 19 yoshida Istanbulga ta'tilga kelganda uni hech qachon unutmang serialda suratga tushishga taklif qilishdi. Suratga olish ishlari tugagach, Evjen aktyorlik faoliyatini davom ettirishga qaror qilib, Xazonrezgi, Sog'inch seriallari hamda Samolar filmida o'ynadi. 2013-yilda Faxriyga Rashod Nuriguntekinning Cholqushi romanining zamonaviy talqinida ishlangan serialda o'ynashni taklif qilishdi. Bu serialdagi ishtiroki unga nafaqat mashhurlik, balki muhabbat va baxt ham olib keldi. U Kamron roli ijrochisi Burak O'zchivitga ko'ngil qo'ydi. 2014-yilda juftlik Sevgi senga o'xshaydi serialida yana birga suratga tushishdi. Keyinroq esa turmush qurishdi. Hozir aktyorlar oilasida 2 o'g'il farzand tarbiyalanmoqda. Beren Saat taqiqlangan Sevgi va Fatmagulning aybi nima seriallarida suratga tushgandan so'ng tanildi. U hatto eronlik rejissyor Bahman Gobadiyning Karkidonlar mavsumi filmida Monika Bellucci bilan birga suratga tushishga muvaffaq bo'ldi. Beren ko'plab mukofotlar va sovrinlar sohibasi, jumladan 2 karra nufuzli Oltin kapalak mukofoti sovrindori bo'lishidan tashqari, Turkiyaning eng ko'p haq to'lanadigan aktrisalaridan biri ham sanaladi. Saatning ismini ko'p marta suratga olish maydonchasidagi hamkasblari ismi bilan bog'lashgan. Ammo u qo'shiqchi Kenan Doğuluga turmushga chiqdi. Moviy ko'zli sohibjamol Maryam Uzerli Muhtasham 100 yil serialidagi Xurram Sulton roli bilan millionlab tomoshabinlarning qalbini zabt etdi. U serial ijodkorlariga shunchalik ma'qul bo'ldiki, tilni yaxshi bilmasligi va aktyorlik tajribasi deyarli yo'qligiga qaramay, 200 nafar nomzod orasidan aynan uni tanlashdi. Maryamning tomirida ham nemis, ham turk millati qoni oqadi. Turkiyada Uzerlini ayol go'zalligi timsoli, shuningdek turk televideniyasining eng yorqin yulduzlaridan biri deb hisoblashadi. Bir necha yil avval Uzerlini yil ayoli deb ham tan olishgan. 2014-yilda u biznesmen Can Ateshdan qiz ko'rib, unga Lara deb ism qo'ydi. Atesh unga uylanishni istamadi. Keyinroq Maryam yana bir farzand ko'rdi. U ham qiz bola bo'ldi. Hozirda Maryam Uzerlining hayotida, shaxsiy hayotida qanday o'zgarishlar bo'layotgani ancha sirli. Tuba buyuk ustun talabalik yillaridayoq reklama roliklarida suratga tushib, mashhur savdo belgilari bilan hamkorlik qildi. Keyin uni turk seriallari va filmlariga taklif qila boshlashdi. Tomoshabin uni Asi, Aromonlar ostida, Jasur va go'zal, Qalbingdan so'ra kabi seriallardagi rollari orqali yaxshi taniydi. Tuba pardozda haddan oshishni yoqtirmaydi, tabiiylikni ma'qul ko'radi. Sochlarini esa eng afzal jihati deb hisoblaydi. Buyuk ustun serial va filmlarda suratga tushishdan tashqari modellik qiladi. Yaltiroq jurnallarning muqovalarida suratlari tez-tez chiqib turadi. Aktrisaning aktyor Onur Saylakdan egizak qizlari bor. Sinem Kobal kinoda 13 yoshidan beri suratga tushadi. O'zi bosh rolni o'ynagan romantik komediya filmi unga muvaffaqiyat olib keldi. Keyin Xurram Sulton, Kichik sirlar kabi seriallarda suratga tushdi. Sohibjamol aktrisa lotincha raqslar va aykidoga qiziqadi. Bundan tashqari do'kon aylanishni juda yaxshi ko'radi. Uning 100 juftdan ortiq poyabzali bor. Sinem yana shlyapa va ro'mollarni yoqtiradi. Sinem 2015-yilning fevralida aktyor Kenan Emirzalioğlu bilan uchrasha boshladi. O'sha yilning mayida esa juftlik turmush qurdi. Ular hozirda baxtli hayot kechirishmoqda. Turkiyaning yana bir ajoyib aktrisasi Cansu Dere arxeologlikka o'qiyotgan paytida Cansu universitetning eng chiroyli qizi deb tan olingan. Keyinroq 2000-yilda Dere xalqaro go'zallik tanlovida g'olib bo'ldi. 23 yoshiga borib Cansu Turkiya nomidan Parij va Milan moda podiumlarida qatnasha boshladi. 2004-yildan kinoda suratga tushgan Cansu Sila, Achchiq sevgi, Oya singari seriallaridagi roli bilan tomoshabinga yaxshi tanish. Muhtasham 100 yil serialidagi eronlik Feruza Sulton roli uni tomoshabinlarga yanada sevimli qildi. Cansu professional fotografiya bilan ham shug'ullanadi, shuningdek sayohat qilishni yaxshi ko'radi. Neslihan Atagul bolaligidan turk seriallarini tomosha qilishni yaxshi ko'rar, kelajakda mashhur aktrisa bo'lishni orzu qilardi. U o'z faoliyatini modellikdan boshlab Turkiyaning eng mashhur brendlari yuzi bo'lishga erishdi.
Uning noodatiy chiroyi, kamera qarshisida o'zini tuta olishi omad olib keldi. Shuning uchun ko'pchilik u bilan ishlashni istardi. Nihoyat uni kinostudiyalarning agentlari payqashdi va Atagul birinchi muhabbat filmiga taklif qilindi. Keyin Hazorezga Istanbulning 200 seriallarda suratga tushdi. Neslixon turmush o'rtog'i Qodirdo'g'lini ham suratga olish maydonchasida uchratdi. Hozirda ular baxtli hayot kechirishmoqda, Neslixon esa farzand kutmoqda. Turkiyaning yana bir go'zal aktrisasi, aktyorlik faoliyatini 2005-yilda Kuzgi olov filmidan boshlagan Saadet Aksoy keyin Tuxumlar, Sevgi boshqa tillarda filmlarda suratga tushib, ko'plab mukofotlarni qo'lga kiritdi. 2010-yilda Muhtasham 100 yil serialining ssenariy muallifi Meryl O'Kay Saadetni Viktoriya roliga taklif qildi. Saadet serialining 2-faslida namoyon bo'lib, butun dunyoga mashhur bo'ldi. Tabiiyki, bunday qiz modellik biznesidan chetda qolishi mumkin emasdi. Saadet reklamada faol suratga tushib, jurnallarning sahifalarini bezab turadi. 2015-yilda Aksoy aktyor Pamir Kerenerga turmushga chiqdi. Malika Ipek Yalova aktyorlik faoliyatini boshlashdan avval to'y tantanalari uyushtirish bilan shug'ullangan. Muhtasham 100 yil rejissyorlaridan biri uni aynan o'sha yerda payqab qoldi. Malika Ipek bu serialda Malika Izabella rolida chiqdi. O'zining aytishicha, bunday jiddiy loyihada ishtirok etish ajoyib yutuq va aktyorlik faoliyatining omadli boshlanishidir. Keyinroq Yalova Karadayn hamda bir zamonlar Chukurova turk seriallarida suratga tushdi. Nur Fettahoğlu'ning asl kasbi libos dizayneri, ammo u o'zini aktyorlik faoliyatini bag'ishlashga qaror qildi. U ishtirok etgan birinchi serial Mendan qanday ota chiqsin loyihasi bo'ldi. Keyinroq u shov-shuv bo'lgan Taqiqlangan ishq serialida o'ynadi. Undan so'ng Qashqirlar makoni Falastin filmida ishtirok etdi. Ko'pchilik aktrisalar singari Nur uchun Muhtasham 100 yil serialidagi ishtiroki faoliyatida burilish yasadi. Bu loyihada u Mohidavron Sulton rolini o'ynadi. Loyihadan so'ng unga kinoda suratga tushish takliflari ko'paydi. Nur Fettahoğlu kelajakda filmlarga tarixiy liboslar yaratishni orzu qiladi. Aktrisaning biznesmen Levent Vaziroğlu bilan nikohidan 2 nafar farzandi bor.